Abdulloh Abdug'afforov degan birodarimiz, domla tog'ut imom orqasida namoz o'qish mumkinmi debdilar. Mana shu din dushmanlarini bizni ichimizga kiritayotgan, ya'ni quloqlaridan quloqlarini uslubidagi savol. Imom kalimasini oldiga har doim tog'ut kalimasini qo'shishlikni buyurgan bularga. Imom islom ummatining shiorlaridan. Imomlarga nisbatan shunga o'xshagan, ya'ni kamsituvchi gaplarni qo'shish munofiqlarda amali bo'lgan. Qur'oni Karim buni alohida hikoya qiladi. Qur'oni Karimda buni bizga alohida ta'kidlaydi. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul imomlarni haqorat qilgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni kamsitgan. Imom tog'ut, imom saroy mulla, imom adashgan, kitob yuklangan eshak, imom, mana shunaqa qilaverish munofiqlarning ishi. Va bu munofiqlardan kim manfaatdor? Islom dushmanlari manfaatdor. Islom dushmanlari shunaqa narsalarni shu Abdulloh Abdug'afforov ismi bilan kirib, musulmonlarni ichida imomlarni haybatiga, ularning obro'siga tajovuz qilish strategiyasini amalga oshirishadi. Lekin bularni oqibati yaxshi emas. Alloh taolo qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. Allohni, uning oyatlarini ay imomlar shutdi. Qorilar, ahli ilmlarni va uning rasulini istihzo qiladilarmi, masxara qiladilarmi? La ta'tadiru, uzr aytmalaring, qod kafartum ba'da imanikum degan. Imondan keyin kofir bo'ldilaring degan. Alloh taolo aytib turibdi Qur'onda. Imomni tog'ut deyapti, masxara qilyapti. Tog'ut imomni orqasidan namoz o'qish mumkinmi? Imomni tog'ut degan xulosani bu mutlaq imomlarni hammasiga ommalashtiryapti. Va bu bilan o'sha islom terror dini, islom qotillar dini, islom undoq, islom mundoq deb yomon gapni tarqatadigan sionizm tashkilotini ichimizdagi cho'chqasi bu, eshagi. Ular buni orqasidan niqtayapti, bu hangrayapti bizni ichimizga kirib.